o'qiysiz va mutolaa qilasiz. O'zim ko'proq mumtoz adabiyot ishqiboziman. Mumtoz adabiyotimizning zabardast vakillaridan Navoiy, Lutfiy, Bobur Rahim Mashrab ijodini sevib mutolaa qilaman. Qolaversa, zamondosh shoirlarimizdan Abdulla Oripov, Erkin Vohidov, Muhammad Yusuf ijodini ham sevib mutolaa qilaman. Hozir qaysi shoirning she'rlaridan o'qib bera olasiz? O'zingiz yaxshi ko'rgan bironta she'rni. Hozir o'zim yaxshi ko'rgan shoirlarimdan Asqad Muxtorning she'rini o'qib bermoqchiman. Eshitib ko'ramiz. O'zimniki emas bu umr. To'la meniki emas. Sezib turibman. Bir vaqtlar meni deb halok bo'lgan kimdir, men uning uchun ham yashab yurman. O'zimniki emas, o'rtada baham, achchiq chichigiyu, gulu mevasi. Yengil yelpi o'tsa, umrimdan bir dam rozi rizo bo'lmas egasi. Ko'proq mutolaa qilganimiz mumtoz adabiyot. Mumtoz adabiyotda yorug' timsoli asosiy o'rinda turadi. Qolaversa, mumtoz adabiyotda ilhom san'ati keng qo'llaniladi, majoziy hamda ilohiy ish. Mana shu mavzular mening ham ijodimda o'z aksini topgan. Keling endi ustozlaringiz haqida ham suhbatlashsak. Ilk she'riy saboqlarni Yakkabog' ovozi gazetasi bosh muharriri Bozor Azizovdan olganman. Qolaversa, she'riyatga o'zining boy tajribasi bilan she'r yozishimga ko'maklashgan, o'zining foydali maslahatlarini ayamagan ustoz sifatida men Tursunboy Ochildini e'tirof etgan bo'lardim. U kishilarning bergan maslahatlari, ta'lim tarbiyalari, qolaversa oiladagi ijodiy muhit meni qo'limga qalam olib ijodkor bo'lishimda katta rol o'ynadi deb hisoblayman. Albatta, Umidaxon, hamma she'r ham birday yaxshi chiqavermaydi. Shunday she'rlar bo'ladiki, uni qayta qayta yozishga to'g'ri keladi va ba'zi she'rlarni batamom yirtib tashlab undan qutulishni ijodkor ma'qul ko'radi. Shunday holatlar sizda kuzatilganmi? Ha, albatta. Ilhom degani bildirmay keladi. Ba'zida ko'p urinishlar, mashaqqatlar bo'ladi. Asl san'at dunyoga kelmaydi. Qayta qayta yozgan bilan asl she'r dunyoga kelmaydi. Mana shunday vaziyatlar bo'lgan albatta. O'ylaymanki, bu narsa bir-ikki ijodkorda emas, ko'pchilikda bo'lsa kerak. Haqiqiy ilhom kelganda, istasangiz, istamasangiz, asl san'at asari dunyoga keladi. Ana shunday asl san'at asarlari ro'yxatiga siz bemalol vatan haqida yozgan she'rlaringizni qo'shishingiz mumkin, menimcha. Endi ko'proq muxlislar, xalq baho beradi she'rlarimizga. Ijodkor o'ziga o'zi baho bera olmaydi. Albatta, hamkasbimiz aytgandek, ijodingizda vatan mavzusi alohida o'rin egallasa kerak. Va jonidil eshitgan bo'lardik, agar O'zbekiston haqidagi bir chiroyli misralaringiz bo'lsa. Marhamat. Timurbek bolasiga ta'zim qilgan dunyolar. Bunda kamolga yetgan alpomishu kubrolar. Osmonida charx urar, hurlik degan humolar, olam aro taratgan ilm urfon ziyolar. Alloh siylagan makon, bu bizning O'zbekiston. Qadim ona Turkiston, bu bizning O'zbekiston. Qalam bilan Navoiy chinni ayladi ishg'ol. Mangu berdi shashidan Chingizxon ham bo'ldilar. 70 tilni bilgan zot Farobiy topdi kamol. Xotam toylar bisyor yurt topgan rizq ro'zi halol. Qadim so'q Toxariston, bu bizning O'zbekiston. Jayhun, Sayhun, Zarafshon, bu bizning O'zbekiston. Gar tarixin sanasak, ko'rinmagan nihoya, olam bilan bahs uchun Ibn Sino kifoya. Bizlarda bor Yassaviy, Naqshbandiy bergan g'oya, Avesto bitilgan joy, Zardush yotgan chorpoya. Muqannalar bergan jon, bu bizning O'zbekiston. Shahrisabz, Andijon, bu bizning O'zbekiston. Osmon ilmin olimi edi podshoh Ulug'bek. Hech astronom bilmasdi o'z davrida uningdek. Bunda yashar asl xalq, shiorlari faqat erk. Nomin dunyo biladi, atalur ular O'zbek. Vorisi ko'kni to'ron, bu bizning O'zbekiston. Tinch, mustaqil, farovon, bu bizning O'zbekiston. Yashang ajoyib she'r bo'libdi. Albatta, odamni oldiga qo'yilgan bir ezgu maqsadlar bo'ladi. Mana siz ham Yoshlar Ittifoqiga a'zo bo'lib, aynan mana shu tashkilotning yangi bir loyihalarida ishtirok etishni ham rejaga kiritayapsizmi? Bugun Yoshlar Ittifoqi siz kabi ijodkorlarni juda ham qo'llab-quvvatlayapti. Albatta, o'zim Yakkabog' tumanidagi Yoshlar Ittifoqiga a'zoman. Yoshlar Ittifoqining tadbirlarida, ko'rik tanlovlarida,
tinmay qatnashib turaman. Yoshlarga berilayotgan shart-sharoitlar, imkoniyatlar o'ylaymanki, tahsinga loyiq. Bunaqa imkoniyatlarni, bunaqa sharoitlarni ko'pchilik davlatlarda orzu qilishadi. Bizning yoshlarga prezidentimiz tomonidan alohida g'amxo'rlik, alohida e'tibor ko'rsatilmoqda. Men ham o'z she'rlarim bilan, o'z g'oyalarim bilan, taklif, fikr mulohazalarim bilan Yakkabog' tuman yoshlar ittifoqida, qolaversa Qashqadaryo viloyat yoshlar ittifoqida bir necha bor ishtirok etganman, hozir ham ishtirok etishni davom ettirmoqdaman. Ijodkor sifatida siz kelajakda o'z oldingizga qanday maqsadlarni qo'ygansiz? O'zbek tilimizni dunyoga tanitishni ham maqsad qilib qo'ydik. Jahon tillaridan biri sifatida o'zbek tilini taraqqiy etishiga qo'limdan kelgancha imkoniyatim boricha hissa qo'shishga va'da beraman. Anvar, doim nashda badiiy adabiyot mutolaasi odamni yanada bilimini boyitadi, yanada charxlab boradi. Bugun siz qaysi badiiy adabiyotni mutolaa qilyapsiz? Hozirda mutolaa qilayotgan adabiyotim bu Tog'ay Murod qalamiga mansub Yulduzlar mangi yonadi qissasi. Yaqinda ushbu kitobni kitob do'konlaridan xarid qildim, mutolaa qilishga kirishdim. Albatta, ajoyib qissa, Tog'ay Murod ham ajoyib o'zbek xalqining iftixorga aylangan ajoyib yozuvchi. Mana shu asar sizni yana qanday bir yangi maqsadlar sari chorlayapti? Albatta, biz asardan o'zgacha bir zavq asar bo'lishi kerak, qandaydir insonga bir. Bu asarda o'zbekka xos, milliyligimizga xos mentalitet o'rin olgan. Bizning milliy sport turimiz kurash, qolaversa kurash atrofidagi urf-odatimiz, odamlarimiz, oddiy qishloqning sodda odamlari, ularning sodda ravon tili, ko'ngli pok, beg'ubor o'ylari, o'zbekona samimiyat o'rin olgan. Tog'ay Murodning ko'pchilik asarlarida mana shunaqa holatni uchratishimiz mumkin. Hozirda sevib mutolaa qilyapman Tog'ay Murod qalamiga mansub Yulduzlar mangi yonadi qissasini. Bizni mana shunday bir-biridan ajoyib ijod namunalaringizdan bahramand etganingiz uchun sizga alohida rahmat. Yanada yuksak ijodiy parvozlarni tilab qolamiz. Anvar, yana bir bora bugungi suhbat va ma'lumotlar uchun minnatdorlik bildiramiz va yana bir tilak bildirardiki, o'zingiz xohlagan oliy ta'lim muassasasining talabasi bo'ling, o'qing, o'rganing va zamonamizning eng oldi yoshlaridan biri bo'ling. Ijodingizda yana bir bora barkamollik tilaymiz. Dasturimizni davom ettiramiz.